Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan qulpinoyli pirog tayyorlaymiz. Bu qulpinoyli pirog juda mazali, oson, kam xarajatli. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Qani boshlaymiz. Idishimizga birinchi shakar 2 katta qoshiqda. 2 katta qoshiqda tuz, yarim kichkina qoshiqchada sut 100 gram, bir dona tuxum, slivochnoy maslo 75 gram yoki margarin, drozh solamiz 6 gram 7 gram drozh solamiz va buni yaxshilab aralashtiramiz. Mana aralashtirib bo'ldi. Endi unimizni solamiz. Unimiz 250 gram. Agar yetmasa, yana qo'shamiz. Yumshoqqina qilib, hozir xamir qorib olamiz. Mana 250 gram kam, shuning uchun yana qo'shaman 50 gram. Mashi yetadi degan umiddaman. Qani ko'ramiz. Unimizga ham bog'liq xamirimiz. Mana yetmadi, значит yana qo'shamiz. Jami bo'lib 350 gram, 400 gram un ketadi. Endi xamir qorib olamiz yumshoq qilib. Mana xamir tayyor bo'ldi. Endi ko'ptirgani olib qo'yamiz yarim soat 40 minutga. Mana xamir ko'pdi. Endi buni zuvalkalarga bo'lamiz. Bu xamirdan 2 pirog chiqadi. Zuvalakamiz 280 yoki 300 gram bo'lsa bo'laveradi. Hozir idishimni ko'rsataman. Bu zuvalak qaysi idishga to'g'ri kelishini. Hammasi yog'ini bir xil qilib yoyib olamiz. Mana yoyib oldim. Endi idishga qo'yamiz. Mana idishimni yog'lab oldim. Idishga endi solamiz xamirni. Mana sovuqda. Endi tagiga manniy krupa solamiz. Qulpinoyda suv oqib em olishi uchun. Mana. Endi qulpinoyimizni solamiz. Ochiq joylariga qulpinoyni qo'yib chiqamiz.
Ana endi tepasidan shakar solamiz. Yana ham mazali bo'lishi uchun. Endi chekasini chiroyli qilib qirqib, bezak berib chiqamiz. Mana qirqib oldim chekasini. Endi mana ikki turganlarda sal qiyshaytirib yotkizib chiqamiz. Duxovkaga qo'yishdan oldin tuxumni sarig'ini men bitta tuxumni aralashtirib olaman, oqiga yu sarig'iga qilib chekasiga surkab chiqamiz. Mana endi duxovkaga qo'ysak ham bo'laveradi. Mana pirog pishib chiqdi. Endi chekasiga yog' surkaymiz, yumshoq turishi uchun. Ko'pchilik so'raydi, nimaga bu qizning piroglari yaltillaydi. Men pishib chiqqandan keyin issiq paytida tepasiga yog' surkayman, qatib qolmasligi uchun. Mana. Endi tepasiga gel qo'yamiz. Geldi, men mana undan tayyorlayman. Gem mix deb nomlanadi. Qo'yiltiruvchi qiyomlarda qo'yiltiradi. Hozir yana mamda qas chiqqan agar-agari. Bu internetdan zakaz bersa ham bo'ladi. Bu katta magazinlarda ham sotadi. Buni bizning magazinda sotadi, men oldin ishlagan joyimda. Hozir magnitda ham boshqachasi chiqqan shuni. Bundan ko'rmadim lekin. Mana undan ishlatib ko'rmadim. Shunchaki ochib hidlab bir qarab ko'rdim nima ekan deb. Hozir mana undan ishlataman. Bir qoshiq kichkina qoshiqchada yarim stakan suv bilan qaynatib olaman. Mana qaynab chiqdi. Endi yana ham chiroyli bo'lish uchun ozgina ozgina. Mamo stoyda. Mamo stoyda. Rang qo'shib olamiz. Yana ham chiroyli bo'ladi. Ana endi stoyda mama. Sekin astali bilan stoyda pirogimizga qo'yamiz. Endi gel qizim. Gel. Mana qo'yib bo'ldim. Endi buni sovutamiz. 1 soat, 1 yarim soatda geli qatadi. Mama, ayda probuy. Mana pirog tayyor bo'ldi. E'tiborlar uchun rahmat. Xayr, sog' bo'linglar. Сейчас вот на режу уже, к нам. А что вы резали? У тебя полнички там 100 будет? Еще видишь, не застыл. А ты говоришь, режь, режь. Сейчас будет капать. 100 большой будет кусок? Да. Сейчас а капать я... будет. Еще не готово. Ну, я подожду. Ну, ты подождешь.